Umra ziyoratiga borishga imkoniyatingiz bo'lsa, nega cho'zayapsiz? Ixlos Traveldan qulay taklif. 17-18 dekabr kunlari ishonchli Asia Union aviakompaniyasi orqali Andijon Jidda Andijon yo'nalishida umra safariga sizlarni taklif qilamiz. Madinada Ravzadan 200 metr uzoqlikda joylashgan markaziy hududi mehmonxonalarida, Makkada esa haramdan 7 daqiqalik manzilda joylashgan Ares mehmonxonasida bo'lasiz. Madinada 2 mahal, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, malakali yo'lboshchi, ayollar uchun tajribali ayol yo'lboshchilar xizmatingizda bo'ladi. Shuningdek, Qizil dengiz, Sulaymon Rojihiy ziyoratgohiga sayohatlar, xohlovchilar uchun Toif shahriga ham sayohatlar bor. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Telefonlar 97 992 13 11, ayollar uchun 95 093 10 45. Ixlos Travel bilan unutilmas umra safariga boring.